Hammaga xayrli kun. Ramazon oyi hammalaringga muborak bo'lsin. Biza Shinji suv nasoslari, Jasik сварка lari do'konidan Ramazon oyi munosabati bilan obunachilarimizga va xaridorlarimizga chegirma e'lon qildik. Chegirmamiz Ramazon oyi uchun bir oy davom etadi. Chegirmamizda narx-navolarimiz, сварка larimizni hammasini juda arzon narxda va bonuslari bilan, mana shunday Relon firmasiga tegishli 1 kilolik qo'l avtomatikalarga, kempinglarga ishlatiladigan katok simlaridan va 2 kilolik углекислый gazga to'yintirilgan Jasik brendi ostidagi mana shunday simlarimizdan, buni oddiylarini 5 kiloligidan qo'shib berishga qaror qildik. Hammalaringni olamiz va сварка turlarimizda olgan mijozlarimiz uchun mana shunday ajoyib Jasik kaskalaridan bonus sifatida qo'shib berishga qaror qildik. Shoshilib qolasiz.